Bo'pti oyi, men ketdim nonga. Talantli bola. Man senga o'shani aytyapman. Ertalabdan beri Messi kuchliroq Ronaldodan. Ha, man Ronaldo boru. Adasi bo'ladi Messini, ommi? Nima? Ada? O, Messi yutgan chempionatlar boru, Ronaldo boru, yetti uxlab tushida ham ko'rmagan, miyani ishlat ozgina. O, Messida jahon chempionati kubogi bor. Chotam, chotam. Zato xotini chiroyli uni. Bo'lmish. Oyi, non olib kelib qo'ydim. Kim man bu? Oyi, hazillashyapsizmi? Buni hamma taniydi-yu. San esing joyidami? Yangi remontni buzib salkun nima istab yopib tushirganlaring man bu. Man unga nima farq? San kop katta bola kiymagan kiyimingni qil yosh bolaga o'xshab. Chiq! O'g'lim, men seni juda ham yaxshi tushunaman. Ronaldo bilan ko'rishging keladi. Faqat siz meni tushunasiz, hech kim tushunmaydi. Hali senda Ronaldoni o'yiniga tushib, uni живой ko'rish imkoniyati ham bo'ladi. Orzularingga erishasan, o'g'lim. Qanaqa? Click Super App ilovasida penalti formatdagi mini o'yin bor. Bu o'yinni o'ynabsan, 2026-yil bo'lib o'tadigan jahon chempionatiga yo'llamani yutib olishing mumkin. Yutishim uchun nima qilishim kerak? Qanaqa qilib o'ynayman hadi? Oldin san ilovadan identifikatsiyadan o'tishing kerak. Undan keyin esa gol urishing kerak. Aha. Har bitta urilgan gol bu bosh sovrin uchun yana bir imkoniyat degani. Agar qo'shimcha zarbalarni olmoqchi bo'lsang, Click Super App ilovasi orqali kommunal to'lovlar yokida eng kamida 50 ming so'mlik o'tkazmalarni amalga oshirishing kerak. O'shanda senga qo'shimcha zarbalar qo'shib beriladi. Hop, hop, hop. Agar Click servis orqali to'lov amalga oshirsang, senga bitta zarbadan 10 ta zarbagacha ham qo'shib berar ekan. Yo'q, ey. Sovg'alari bor-u, 5 ta turpakka, bitta g'olibga, bittadan, uning ichiga viza поддержка, Portugaliya O'zbekiston o'yiniga bilet и otellaringni ham. Xullas, turpaket VIP. Ana men kiyimimni tayyorlab qo'ydim. Xudo xolasa ketaman men ham. Man orzularimga erisha olmadim, o'g'lim. Hech bo'lmasam san erishgin. Bor, chiqib tur endi.